Qilla tizimi jamiyatimizning eng muhim va tayanch bo'g'ini hisoblanadi. Oxirgi 3 yilda uni rivojlantirish borasida qator amaliy ishlar bajarildi. Xususan, mahalla institutiga oid 38 ta qonun va me'yoriy hujjatlar qabul qilindi. 50 tan ortig'i takomillashtirildi. Jamiyat hayotida jonbozlik ko'rsatgan soha xodimlari davlat mukofotlari bilan taqdirlandi. Fuqarolar yig'inlari raislari va mas'ul kotiblarining oylik ish haqi o'tgan yilning o'zida 1.5 barobarga oshirildi. So'nggi 3 yilda 624 ta mahalla idorasi yangidan qurildi, 2265 tasi rekonstruksiya qilindi va ta'mirlandi. 102 ta tuman va shahar markazida mahalla markazi majmualari barpo etildi. Har bir fuqarolar yig'inida keksalar maslahati guruhlari, 4000 dan ziyod mahalla binolarida kutubxonalar tashkil qilindi. Mahalla faollarining mas'ul tashkilotlar va profilaktika inspektorlari bilan hamkorligida oxirgi 3 yilda 87 mingga yaqin kam ta'minlangan oila ehtiyojmandlik darajasidan chiqarildi. Prezidentimiz mahalla tizimidan xalq ham, davlat ham to'la rozi emasligini, bu sohada kamchilik va dolzarb masalalar ko'pligini ta'kidladi. Xususan, mahallalarda 18 mingdan ortiq xodim faoliyat ko'rsatib kelayotgan bo'lsa-da, ularning ishi samarali tashkil etilmagan. Oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi holatlarning oldini olish bo'yicha tizim yo'lga qo'yilmagan. Oqibatda ayrim mahallalarda notinch oilalar, huquqbuzarliklar ko'paygan. Shuningdek, xotin-qizlar va voyaga yetmaganlar o'rtasida o'z joniga suiqasd qilish holatlari uchrayotgani juda achinarli. Bo'lib o'tgan yig'ilishda oilaviy ajrimlar, yoshlar salomatligi, erta tug'ruqlar, ma'naviy axloqiy tarbiya bilan bog'liq muammolar ko'rsatib o'tildi. Oila muqaddas degan azali va ezgu g'oya qadrsizlanib, ming yillik milliy qadriyatlarimiz zavol topar ekan, bu kabi og'riqli holatlarni kamaytirib bo'lmaydi. Buning uchun mahalla katta ijtimoiy kuch sifatida maydonga chiqishi kerak. Chunki faollar, ko'pni ko'rgan oqsoqollar, tajribali nuroniylarimiz agar istasa, jamoatchilik bilan birgalikda har qanday muammoni hal qilishga, xato qilgan yoshlarni to'g'ri yo'lga solishga qodir, dedi prezidentimiz. Qo'qna tarixga ega bo'lgan va xalq boshqaruvining betakror instituti hisoblangan mahalla milliy mentalitetimiz ko'zgusidir. Hamma yerda aytamiz, mahalla ham ota, ham ona deb. Hozirda mahallalarda 18 mingdan ortiq xodim faoliyat ko'rsatib kelayotgan bo'lsa-da, ular ishini samarali tashkil etish bo'yicha kengashlar rahbarlarida tashabbus, jonbozlik va qat'iyat yetishmayapti. Oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi holatlarning oldini olish bo'yicha samarali tizim yo'lga qo'yilmagan. Oqibatda o'tgan yili jinoyatchilik soni kamaygan bo'lsa-da, biroq 1797 ta mahallada jinoyatchilik ko'rsatkichlari bir necha barobar o'sgan. Ana shu masallarga juda chuqur e'tibor bermasak, ertaga kech bo'ladi ishlarimiz. Qog'ozda qarasangiz hamma narsa bor. Mahalla bor, xotin-qizlar bor, nuroniy bor, boshqa-boshqa jamoat tashkilot, yoshlar bor, lekin birontasi bir narsaga mas'ul va javobgar emas. Umuman olganda aholining qiynayotgan o'tkir va dozar muammolar yechimida mahallaning o'rni sezilmayapti. Ming afsus, eng quy bug'unda xalqimizning dardu tashvishlarini yengillashtirish bo'yicha chinakam institutga aylanishi kerak bo'lgan mahallaning o'zida ham qator yechimini kutayotgan masalalar mavjud. Amalga oshirayotgan ishlardan xalqimizning to'la rozi qildik deb aytolmaymiz. Yangi qaror chiqadi, bironta mahalla xodimlarini majlisga chaqirish man etiladi. Katta-katta majlislarda o'tiraverib charchadi bu mahalla raislari ham, xotin-qizlar ham, nuroniylar ham. Majlis bilan natija bo'lmaydi hamma sohada. Shaxs bilan ishlash kerak, oila bilan ishlash kerak. Bitta-bitta gaplashish kerak. Uni yuragiga mehr bilan qo'l solish kerak mahalla. Xavfsiz va obod joy bo'lish kerak. Mahalla bilan inspektor bir joyda bo'lish kerak. O'sha joy davlatning borligini bildirib turish kerak fuqarolarga. Shuning uchun mahallalarda to'planib qolgan muammo va kamchiliklarga samarali yechim topish musaffo osmonimizning asrab avaylash yo'lida barcha sa'y-harakatlarimizni birlashtirishimiz shart. Ushbu yo'nalishlarda yagona siyosat yuritadigan alohida davlat idorasi mahalla va oila masalalari vazirligini tashkil etishni taklif etaman. Yig'ilishda mahallalarning o'zida ham qator muammolar borligi qayd etilib, ularni qo'llab-quvvatlash, mahalla idoralarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash masalalariga ham e'tibor qaratildi.
Masalan, bugungi kunda 1234 ta fuqarolar yig'ini turli tashkilotlar yoki tadbirkorlarga tegishli binolarga joylashgan. Yana 1000 dan ziyoda ijtimoiy muassasalarda 78 tasi qo'shni mahalla yig'inlari binolarida faoliyat ko'rsatmoqda. 48 ta mahalla binosi avariya holatida. Mahalla binolari uchun kommunal to'lovlarni to'lash bo'yicha maqbul va yagona tartib ishlab chiqilmagan. Mahalla tizimida kadrlar qo'nimsizligi odatiy holga aylangan. Mahalla fuqarolar yig'inlari zimmasiga 200 dan ortiq vazifa yuklangan, lekin bor yo'g'i 2 ta shtat birligi bilan shuncha vazifani bajarish mumkinmi deb o'ylab ko'rilmagan. Hech bir hokim yoki kengash mahallalar faoliyatining samaradorligini oshirish masalasini muhokama qilmagan. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlisga yaqinda yo'llagan murojaatnomasida mahalla tizimini o'zgartirish, obod va xavfsiz mahalla tamoyilini joriy etish zarurligi to'g'risida fikr bildirgan edi. Video selektor yig'ilishida ana shu tamoyilni amalga oshirish, mahalla tizimini isloh etish masalalari atroflicha muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari mahallalarda to'planib qolgan muammo va kamchiliklarga samarali yechim topish, tinchlik osoyishtalikni asrab avaylash yo'lida barcha sa'y-harakat larni birlashtirish shartligini ta'kidladi. Qayd etilganidek, yangi vazirlik mahalladan tortib respublika darajasigacha 40 mingdan ortiq xodimni birlashtiradi va ularning bir yoqadan bosh chiqarib, yagona maqsad yo'lida faoliyat ko'rsatishlarini ta'minlaydi. Bir so'z bilan aytganda, joylarda muammolarni hal qilishning yaxlit va ta'sirchan vertikal tizimi yaratiladi. Muhtaram Prezidentimiz 24 yanvar kuni Oliy Majlisga qilgan murojaatlarida mahalla tizimi hozirgi kunda o'z samarasini bermayotganligi, xalqimiz undan rozi emasligi, mahalla fuqarolar yig'ini raisini tizimidan qoniqmasdan xalq qabulxonasiga murojaat qilishlarini o'z so'zlarida aytgan edilar. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan bugungi o'tkazilgan video selektor yig'ilishimiz mahalla uchun bu tarixiy ahamiyatga ega bo'ldi. Sababi Prezidentimiz mahalla va oila masalalari vazirligini tuzishni taklif qilganliklari, har bitta yo'nalish bo'yicha tizim bo'yicha alohida yo'nalish berib o'tganligi, mahalla tizimida ishlaydigan har bitta mahalla fuqarolar yig'ini raisining imkoniyatlarini, uning oylik maoshlarining ko'payishi, unga sharoitlar yaratish to'g'risida to'xtalib o'tganlar, men o'ylaymanki, albatta har bitta mahalla fuqarolar yig'ini raisini to'lqinlantirdi. Undan tashqari muhtaram prezidentimiz har bir viloyatda bo'sh turgan binolarni qatlab chiqib, mahalla fuqarolar yig'inlariga bino qilib berish to'g'risida aytib o'tganlari, albatta bu obod mahalla va xavfsiz mahalla tamoyilini amalga oshirishda katta turtki bo'ladi deb o'ylayman. Chunki mahalla fuqarolar yig'ini raisi binosi bo'lmasa, uning ishlash joyi bo'lmasa, ish sharoiti bo'lmasa, u qanday qilib xalq bilan ishlaydi? Ya'ni fuqarolarni qabul qiladi va dardu tashvishini eshitadi. Agar uning binosi bo'lmasa, qabul qiladigan joyi bo'lmasa, albatta fuqarolar unga kelib murojaat ham qilmaydi va unga ishonmaydi. Prezidentimiz o'z so'zlarida davlat xususiy sherikchilik asosida mahalla binolarini qurish bo'yicha to'xtalib o'tdilar. Albatta, bu birinchidan tadbirkorlikni rivojlantirishga, ikkinchidan mahalla fuqarolar yig'inini o'z binosiga ega bo'lishiga asos bo'lib xizmat qiladi. Vazirlikning hududiy boshqarma va bo'limlari boshliqlari hokim o'rinbosari hisoblanadi. Vazirning birinchi o'rinbosari oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalarga mas'ul etib belgilanadi. Ayollarimizning faolligini oshirish, oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlashga shaxsan javobgar bo'ladi. Nuroniy otaxon va onalarimizni ijtimoiy rag'batlantirish, faxriylarimiz bilan ishlash, yoshlarda vatanparvarlikni mustahkamlash masalalari bilan vazirning alohida o'rinbosari shug'ullanadi. Oilaviy tadbirkorlik va kichik biznesni rivojlantirish, tomorqa va obodonlashtirish, ekologiya, bandlikka ko'maklashish masalalariga mas'ul o'rinbosar lavozimi joriy etiladi. Bir vaqtning o'zida Ichki ishlar vazirining jamoat tartibini saqlash bo'yicha o'rinbosari yangi tashkil etilayotgan vazirlikda ham o'rinbosar hisoblanadi. Hududiy huquqbuzarlik profilaktikasi tuzilmalari boshliqlari Ichki ishlar idoralarining rahbari o'rinbosari darajasiga ko'tariladi. Vazir mahalla jamg'armasiga, vazirning birinchi o'rinbosari xotin-qizlar va oilani qo'llab-quvvatlash jamoat fondiga, keksalar va faxriylar bo'yicha o'rinbosar nuroniy jamg'armasiga raislikni ham bajaradi. Bugungi yig'ilishda mahallalarda ijtimoiy, madaniy muhitga ta'sir qiladigan salbiy holatlar juda qattiq muhtaram prezidentimiz tomonidan tanqid qilindi. Jumladan mahallalarda 34% mahallada umuman jinoyat bo'lmaganligini e'tirof qildilar. Shuning bilan birga 2700 dan ortiq mahallada jinoyatchilik ko'payganligini aytib o'tdilar. Shuningdek, mahallada bo'layotgan ajrimlar, xotin-qizlarimizni o'z joniga qasd qilish, voyaga yetmasdan erta tug'ruq holatlari juda qattiq tanqid ostiga olindi. Muhtaram prezidentimiz e'tiroz etgan sohalarda, mahallada yo'l qo'yilgan kamchiliklarda
boshqa jamoat tashkilotlari kabi biz nuroniylarni ham yetarlicha kamchiliklarimiz mavjud. Ilgari jamoat tashkilotlari hammasi o'z holicha faoliyat ko'rsatib kelgan. Bir egasizdek bo'lib qolgan edi. Muhtaram prezidentimiz har doim nuroniylarni qo'llab-quvvatlab keladi. Mana bugungi kelib yana nuroniylarga shunaqa imkoniyatlar beryaptiki, yoshlarni vatanparvarlik ruhida, keksalarni hurmat qilish, kichiklarni izzat qilish ruhida tarbiyalash, ularga sadoqatda, mas'uliyatlilik, fidoilik, vatanparvarlik tuyg'ularida tarbiyalashni oldilariga maqsad qilib, shu natija chiqarganlarga mana bu yildan boshlab yurtimizda yoshlar murabbiyi ko'rik-tanlovi o'tadigan bo'lyapti. G'olib kelgan nuroniylarimiz har yili 14 yanvar kuni xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi faxriy unvoni bilan taqdirlanadilar. Bundan tashqari keksalarni ijtimoiy faolligini yuksaltirish maqsadida har bir viloyatda, tumanlarda nuroniylar jamoatchilik kengashlari faoliyat ko'rsatadi. Hozirgi yig'ilishdan men xulosa qilyapmanki, hamma joyda nuroniylarimiz juda katta kuch. 3 millionga yaqin nuroniylarimiz bor. Ularni boy hayotiy tajribasi, ibrati bilan juda qudratli kuch. Biz albatta bu kuchni bir qilib mana shunday jamiyatimizdagi uchrayotgan illatlarga qarshi kurashib, albatta vatanimizni ravnaqi yo'lida to'g'ri va samarali foydalanamiz. Yangi tuzilmada xotin-qizlar bilan ishlashga ustuvor ahamiyat qaratiladi. Shu vaqtga qadar xotin-qizlar qo'mitalarida, mahallalarda mehnat qilib kelgan ayollar tuzilmada faoliyatini davom ettiradi. Ularning mavqei, moddiy shart-sharoitlari va ish haqqi ham sezilarli oshiriladi. Muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan o'tkazilgan yig'ilish mamlakatimizni ijtimoiy, siyosiy, ma'naviy hayotda katta voqea bo'ldi. Chunki xotin-qizlar manfaatlari himoya qilindi. Ular uchun juda ham ko'p qulay sharoitlar yaratildi. Bu yurtboshimiz Oliy Majlisga murojaatda ham bu ishlarni davomiyligini ta'minlashni ta'kidlab o'tdilar. Muhtaram yurtboshimiz bugungi yig'ilishda shuncha ko'rsatilgan e'tibor va g'amxo'rliklarga qaramay, xotin-qizlar o'rtasidagi noxush holatlar, jinoyatchilik, qas suiqasd, erta tug'ruqlar kabi noxush holatlarni hali hamon saqlanib qolayotganligi, demakki, quyi tizimda xotin-qizlar qo'mitalarini hamkor tashkilotlar bilan, oila markazlari bilan bu muammolarni yechimi uchun ta'sirchan mexanizmlar yo'q ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Haqiqatan da bu masalalarni hayotda, amalda hamma jarayonlarni ko'rib, demak, bugun qo'yidagi muammolarni hal qilish uchun yaxlit tizim yo'q ekanligini davr o'zi ko'rsatdi. Demak, qo'yidan turib barcha masala muammolarni yechimi oilalardagi ijtimoiy, ma'naviy muhitga ta'sir qilishini hisobga olgan holda bu muammolarni yechishda xalqimizni obod, tinch, osoyishta hayotda, mahallalarda yashashida ana shunday ta'sirchan mexanizmlarni yaratish haqida yurtboshimiz gapirib o'tdilar va bugun juda ham katta bir vazirlikni, mahalla va oila vazirligini tashkil etilishini belgilab berildi. Bu vazirlikda ayollar masalasiga ustuvor ahamiyat berilishi ko'rsatib o'tildi va ayollar masalalari bo'yicha o'rinbosar lavozimi ta'sis etilib, ayollarning faolligini oshirish, oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish va ehtiyojmand oilalar bilan ishlash bo'yicha vazifalarni belgilab berildi. Bundan tashqari hududlarda, shahar tumanlarda xotin-qizlar jamoatchilik kengashlarini tuzilishi ham belgilab berilyapti. Biz hammamiz hamkorlikda ana shu tizimda bir natijador ishlarni amalga oshirish uchun mas'ul bo'lib, zimmamizga mana shu vazifalarni bajarishni olamiz. Mahalla raisining vakolat muddati 3 yildan 5 yilga o'zgartiriladi. Mahalla fuqarolar yig'inlarida ham endilikda 3 nafar rais o'rinbosari lavozimlari joriy etilmoqda. Mahalla kotibi lavozimi o'rniga obodonlashtirish, tomorqa va tadbirkorlik masalalari bo'yicha rais o'rinbosari lavozimi ta'sis etiladi. Xotin-qizlar bo'yicha mutaxassis lavozimi o'rniga oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha o'rinbosar lavozimi joriy qilinadi. Profilaktika inspektori endilikda mahalla raisining huquq tartibot masalalari bo'yicha o'rinbosari bo'lib ishlaydi.
Mahallalardagi turli yo'nalishlar bo'yicha tashkil etilgan, biroq kutilgan samarani bermay kelayotgan 12 ta jamoatchilik komissiyasi va tuzilmalari ham optimallashtiriladi. Yig'ilishda mahalla institutining iqtisodiy ma'naviy asoslarini kuchaytirish masalalari ham ko'rib chiqildi. Joriy yil 1 martdan mahalla raisi va uning o'rinbosarlari oylik ish haqi o'rtacha 1,135 baravarga oshirilishi belgilandi. Mahalla xodimlari hamda profilaktik inspektorlari faol yatini baholashning yagona mezoni ishlab chiqiladi va samaradorlik reytingi joriy qilinadi. Barchaga o'rnak bo'ladigan mahallalar aniqlanib, munosib rag'batlantirib boriladi. Har bir oila tadbirkor yoshlar kelajagimiz hunarmandchilik dasturlari doirasida mahallalarga tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish uchun arzon kredit mablag'lari ajratiladi. Bu mablag'lar hisobiga sartaroshxona, novvoyxona, shuningdek hunarmandchilik, tikuv qandolatchilik sexlari, otalar choyxonasi, guzar maskanlari tashkil etiladi. Moliya vazirligiga mahallalarni qo'llab-quvvatlashning iqtisodiy moliyaviy asoslarini puxta ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Mutasaddi vazirlik va idoralarga mahallalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, ular faoliyatiga zamonaviy axborot va raqamli texnologiyalarni joriy etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Mahalla fuqarolar yig'inlari endilikda obod va xavfsiz mahalla tamoyilini amaliyotga joriy etish, ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligi va osoyishtalikni ta'minlash, aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish, tomorqalardan unumli foydalanish, yer uchastkalarini noqonuniy egallashning oldini olish, hududni obodonlashtirish kabi masalalar bilan shug'ullanishi ta'kidlandi. Fuqarolar yig'inlarining faoliyatiga xos bo'lmagan 50 dan ortiq vazifa bekor qilinishi, profilaktik inspektorlarga yuklatilgan ortiqcha topshiriqlar ham keskin qisqartirilishi belgilandi. Mahalla raisiga qo'shimcha huquqlar berilib, maqomi va obro'si kuchaytirilishi qayd etildi. Mutasaddilarga obod va xavfsiz mahalla tamoyiliga asoslangan yangi tizimni joriy etish, mahallaga va qadriyatlarimizga hurmat tuyg'usini shakllantiradigan sahna asarlari va badiiy filmlar yaratish yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Yoshlarni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash, ularda mehnatsevarlik, fidoilik va mas'uliyat kabi fazilatlarni shakllantirish, oilalarda muhitni sog'lomlashtirish, mahallalarda o'zaro hurmat, mehr-oqibat va hamjihatlik tamoyillarini kuchaytirish, bunda nuroniy otaxon onaxonlarimizning roli va ijtimoiy faolligini yanada oshirish maqsadida O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tele va radio kanallarida Otalar so'zi aqlning ko'zi, Otalar choyxonasi, Onalar mehri, Oila jamiyat ko'zgusi kabi mavzularda ko'rsatuv va eshittirishlar tayyorlanib, aholiga qulay vaqtlarda namoyish etiladi. Mahallalarda huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish bo'yicha ta'sirchan mexanizmni shakllantirish maqsadida profilaktika inspektori ko'rib chiqargan ma'muriy huquqbuzarliklar sonini oshirish zarurligi ta'kidlandi. Ichki ishlar vazirligiga profilaktika inspektorlarga yaratilgan sharoitlarni o'rganib, tayanch punktlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash vazifasi qo'yildi. Shu bilan birga profilaktika inspektorlari faoliyatini tanqidiy ko'rib chiqib, bu vazifaga munosib xodimlarni qo'yib ish bo'yicha topshiriq berildi. Ushbu majlisda mahallada bor kamchiliklarni haqiqatda adolatli tanqidiy muhokama qilindi. Ushbu masalalar ichki ishlarga ham taalluqli. Sababi eng quyi tizimda ishlaydigan mahalla raisi bilan bu profilaktika inspektorlari. Haqiqatda aytishimiz kerak, hozirgi davrda 595 ta tanjanish punktlar, ayniqsa mahalla binolar bitta joyda joylashmagan, 191 ta tanjanish punktlari umuman yo'qligi, tashkil etilmaganligi. Bundan tashqari, aytishimiz kerak, mahalla raislariga, profilaktika inspektorlariga to'liq shart-sharoit yaratmadik. Ayniqsa bu kompyuter, internet ulanishi masalasi bo'yicha mebel jihozlarini to'liq ta'minlamagan. Bundan tashqari, hozirgi ishlayotgan usullari, ayniqsa mahalla raisi va profilaktika inspektorlari hozirgi davrga talabga javob bermaydi. Sababi kamida aytishimiz kerak, profilaktika inspektor shtat soni 7289 ta bo'lsa, bizda mahalla 9121 ta bo'lsa, barcha profilaktika inspektorlar har bir mahalla qamrab olinmaydi. Shu uchun muhtaram prezidentimiz alohida topshiriq bergan profilaktika inspektorlar shtatini ko'paytirish va har bitta mahallaga profilaktika inspektorini joriy qilish. Profilaktika inspektori o'z hududida ishi to'liq tashkil etilmaganligi. Shu uchun mana topshiriq berilgan barcha profilaktika inspektorlarini va mahalla raislarini vazifalarini ko'rib chiqish va aniq o'sha mahallaga bog'langan bo'lgan vazifalarni belgilash.
Bundan tashqari obod mahalla va xavfsiz mahallani joriy qilish masalasi yangi tizim asosida ish tashkil qilish bo'yicha topshiriq berganlar. Mana muhtaram prezidentimiz yangi vazirlik yagona tizim vertikal va gorizontal tizimi tashkil qilishi va bu tizim faqat aholi bilan fuqarolar dardi bilan yashash va ularni bartaraf qilish bo'yicha yagona tizim yaratiladi. Davlat xususiy sheriklik shartlari asosida fuqarolar yig'inlari komplekslarini qurish, bo'sh turgan binolarga mahalla idoralarini joylashtirish masalalariga ham to'xtalib o'tildi. Mahallalarda ahillik va o'zaro mehr-oqibat muhitini mustahkamlash, yosh avlodda vatanparvarlik, mehnatsevarlik tuyg'ularini kuchaytirishda keksalar tajribasidan foydalanish muhimligi ta'kidlandi. Mahalla va oila masalalari bo'yicha olib borilayotgan tadqiqotlar ko'lamini kengaytirish hamda amaliyotga joriy etish maqsadida oila va mahalla ziyosi markazlari negizida mahalla va oila ilmiy tadqiqot institutini tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Davlatimiz rahbari bugun barchamizga mahalla va oila masalalari vazirligi degan yangi bir tizimni butun mazmun mohiyatini uni oldidagi vazifalarni har tomonlama tushuntirib berdi. Bitta muhim masalaga e'tibor berilyaptiki, har qanday sohani rivoji, demak bu ilm bilan, tadqiqot bilan, tahlil bilan, o'rganish bilan ana shu asosida mahalla va oila ilmiy tadqiqot institutini demak tashkil etilayotganligi, demak ham amaliy harakatlarni nazariy jihatdan ilmiy asosda puxta tashkil qilinishini, uni zaminini belgilab berishini bu yerda ta'kidlab turibdi. Yig'ilishdan agar siz qanday xulosa oldingiz deb bir savol qo'yiladigan bo'lsa, men shunday bir o'zimga bir vazifa oldimki, biz davlat va jamoat tashkilotlari bo'ladimi? Umuman ta'lim-tarbiya sohasiga mas'ul vazirlik va idoralar bo'ladimi? Biz hamjihat bo'lganimizda, biz bitta maqsadga qarab yelkadosh bo'lib harakat qilgan taqdirimizdagina biz demak eng yaxshi natijalarga erisha olamiz. Bugun deylik farzandlarimiz tarbiyasiga deylik xavf solib turgan o'sha ma'naviy tahdidlar bo'ladimi? Tajovuzlar bo'ladimi? Turli deylik ta'sirlar bo'ladimi? Ularni ta'sirini zararsizlantira olamiz. Davlatimiz rahbari mahallalar milliy mentalitetimiz ko'zgusi ekanini, jamiyat hayotida katta o'rin tutishini ta'kidlar ekan, Navro'z bayramining 2-chi kuni, 22 mart sanasini mahalla tizimi xodimlari kuni deb e'lon qilishni taklif etdi. Video selektor yig'ilishida muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdi, nuroniylar va faollar fikr bildirdi.